Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Toshkent Motors kuzatuvchilari, boshlangan kun hammangizga xayrli bo'lsin. Hop, sizlarni ekran orqali bo'lsa-da Jack Termes avtosaloni Turg'un Bo'riyev kanalida ko'rib turganimdan xursandman. Kamina ismim Turg'un. Mana shu kanal admin hisoblanaman, bo'laman. Hop, sizlarga bugun ozroq jacklar haqida ma'lumot berib o'tish niyatida video qildim. Albatta o'zingizga kerak bo'lsa, ya'ni jack mashinalari bemalol tomosha qilishingiz yoki jack qidirib yurgan tanish bilishingizga videoni uzatib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lardim. Hamda bir donagina like, bu albatta bizning mehnatimizni baholashingiz uchun so'rab qolardim. Xo'p, bismillah, boshladik. Xo'p, bugunda Termizda hozirda bizda borlaridan Jack JS6. Hop, ranglaridan oq, qora, qizil hamda mana shunaqa mokri ranglarida mavjud. Hop, motor qisqacharoq hamma mashina haqida ta'rif berib o'tib ketaman. Mashina 1.5 lik turbina motor bilan jihozlangan, 174 ta ot kuchiga ega. Hop, kunxo balonlarda 18 razmerli hamda qulayliklaridan elektropaket, elektropривід, 360 gradus kamera, слепой zona, полоса удержения, сиденьеda 3 kuchgacha pamyat, tepada to'lig'icha panoramli tom, lyuk, orqa bagajlar esa oyoq harakatida, pultda va avtomatik ravishda o'zini knopkasini bosgan holatingizda ochiladi. Tan narxi 285 million so'm. Mashinalarimiz hammasini avtokreditga, perchilinyaga, naqd pulga va hattoki oralarida o'zini pulini bo'lib to'lash va nasiya savdoga ham xarid qilishingiz mumkin. Keyingi modelimiz Jack J7. Jack J7imizning ham hozirda qora, oq, mokri hamda qizil ranglarida bor. Tan narxi 235 million so'm. Motor 1.5 turbina hisoblanadi, 150 ta ot kuchiga ega. Bu liftback variantidagi mashina, ya'ni orqa taraf mana shu lobovoy seli holatida ko'tariladi, ya'ni ochiladi. 540 litr hajmga ega bo'lgan bagaj hosil bo'ladi. Xo'p, mashina balonlariga keladigan bo'lsak, 12 razmerli yumshoq balonlar bilan jihozlangan. Oldi ko'rinishidan bitta baho berasiz. Jack J7 va Jack JS6 haqida kommentariyaga qaysi rang sizga yoqadi, bemalol aytib yozib ketishingiz mumkin. Xo'p, keyingi modelimiz hozir O'zbekistonda juda taniqli bo'lib ulgurgan Jack X200 modellarimiz. Bu yuk mashinalarimiz 4 xil uslubda ishlab chiqariladi. Ya'ni shasse holatida 227 million 360 ming so'm, bartovoy mana shunaqa holatida 231 million 840 ming so'm, tentovka holatida 238 million 560 ming so'm hamda prem tovarniy furgon holatida, izotermik holatida 258 million 720 ming so'm tashkil qiladi. 4 tala mashinada ham motor bir xil, ya'ni 2 lik atmosferniy motor, 147 ot kuchiga ega bo'lgan Toyota bilan совместно ishlangan Green Jet motor